Assalomu alaykum, Suzak Online. Yaxshidan bog', yomondan dog' qoladi deganday, mana Suzak rayonini Jida ayolida mana ko'chatlar ekilyapti, bog'-rog'lar yaratilyapti inshaalloh. Ana shu ko'rinib turgan angargacha hammasi bog', ko'chatlar bor. Yaqinlashganda yana ham ko'rsataman. O'tgan yili, bundan burungi yillari meva qilgan daraxtlar bor. Mana bunda toshloq joyga ekishni o'zi oson emas ekan. Bu ekkandan keyin uni qarash ham bor. Mana bunda shlangalar bilan, suvlar bilan u taraflardan olib kelinadigan. Suv yo'nqisida suv hovuz, shu yerdan motor orqali turbalarga olib butun boqqa tarqatiladigan. Mashalloh. Sliva. Slivalarga mana katta-katta daraxtlar. Inshaalloh kelajakda bu toshloq joylar, qanchalagan gektar joylar bog'.